Tig'lasak, jonni biz yor deb tig'ladik. Dunyoni bedavo dor deb ilg'adik. Nafsimiz qo'lida gul bo'lmadik, yo'q, xazon bo'ldik, ammo or deb yig'ladik. Yig'ladik. Biz qilni qirqlarga yordik. Chorlasa har xor zorlarga bordik. Ko'nglimiz ko'chasin toshlarin terib gullar ekdik, gulzorlarga bordik. Bordik. Ah, qadrimiz beqadr bo'ldi. Ishqimiz o'ldi-yu beqabr bo'ldi. Bu dunyo sayrini qildik besamar, aql shoshdi, yurak besabr bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, peshonamiz toshga urildi. Bo'ldi, peshonamiz toshga urildi. Har qadam tashladik, jarga burildi. 40 kecha, 40 kunduz ibodat uzra armonlar o'ldilar, shahdlar tirildi, tirildi. Oh, dilda tug'yonlar salom, xonimiz yelpigan bo'ronlar salom. Ayt, kimning ko'ksidan itargaydir ishq, bizni degan yoru giryonlar salom. Bir qarashda oddiy, bir qarashda sodda Farida Bo'ldi Afrozlar. deganlarida. Ha, so'zlari, lekin unda shu qadar ma'no bor u.